Assalomu alaykum, Umid Fokus kanalini kuzatib boryapsiz. Ushbu kanalda ajoyib, g'aroyib bo'lgan fokuslarni sirlari bilan birga ularni o'rganib borishingiz mumkin. Bugun sizlar uchun Uzik bilan birga bajariladigan ajoyib fokuslardan tayyorlab qo'ydim. Ushbu fokuslarni bajarish juda ham oson. Murakkablari ham bor. Marhamat, ushbu fokuslarni ko'ramiz va doimgidek sizlar bilan birgalikda ushbu fokuslarni o'rganamiz. Oddiygina fokus, bu fokusni siz ham nazar olasiz. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, video rolikni kuzatishda davom eting. Diqqat bilan tomosha qiling, tanga va uzukni mana bunday qilib joylashtirib olasiz. Uzuk tanganing orqasida turadi mana. Shunday tutib turasiz. Bu ko'rsatkich barmog'im bilan sizning diqqatingizni tangaga qaratyapman va tangani shunchaki olib qo'yapman. Olib qo'yganimda ham tangani olib bunday qilib mana bu kaftimga qo'yib olyapman va yana ko'rsatkich barmog'im bilan uzukni ko'rsatyapman. Tanga kaftimda shunchaki turaveradi. Qo'llarimni, barmoqlarimni yoyib uzukni taqib olyapman. Mana bunday. Tanga shunchaki mana kaft ustida turib. Ajoyib fokus, to'g'rimi? Bu fokusni siz ham bajara olasiz. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, video rolikni kuzatishda davom eting. Qo'limdagi uzuk oddiy uzuk, hech qanaqa ishlov berilmagan, hech qanaqa siri yo'q. Oddiy uzukdan foydalandim. Uzukni men jimjiloq barmog'imga soldim. Xohlasangiz, siz ko'rsatkich barmog'ingizga solishingiz mumkin. Menimcha, mana bu barmoq fokusni ko'rsatishga qulay. Jimjiloq barmog'imga uzukni soldim. Uzukni qattiq siltab, mana bunday qilib olib qo'yapman. Bu oddiy narsa, buni siz zo'r qilib ko'rsatishingiz kerak. Oynaga qarab trenirovka qilasiz. Qani, uzukni mana bu bosh va ko'rsatkich va o'rta barmoqlarim bilan tutyapman-da, uzukni mana bunday holatda men sekinlashtirib ko'rsatyapman. Mana bunday holatda barmog'imdan yechib olyapman. Mana bunday holatda yechilyapti. A endi buni tezi mana 1 2 3 tez bajarishingiz kerak. Bu barmog'ingizni bo'sh qo'yishingiz kerak. Bu fokus siri edi. Bir ko'rishda ajoyib. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, video rolikni kuzatishda davom eting. Bu fokusni siri quyidagicha, men uzukni bu ko'rsatkich barmog'imga taqishim kerak bo'lyapti. Siz ham mana shu barmog'ingizga taqasiz. Qo'limga e'tibor bering, qo'lim tekis turishi kerak. Bu mushtim, mana ko'rsatkich barmog'im biroz o'zimga qarab turishi kerak. Mana bunday emas, mana bunday turishi kerak. Sababini hozir tushuntiraman. Ana endi bu qo'lim bilan men bu barmog'imdagi uzukni yechgandek ko'rsatyapman. Qo'limni mana bunday qilib olib kelmayman. Qo'limni mana bunday qilib olib kelaman. Sababi bu qo'limda to'sganimda men barmoqlarni mana bunday holatda barmoqlarni almashtirib olyapman. Qo'lim bunday tursa uzuk ko'rinib qoladi. Shu sababdan mana bunday tutasiz mana. Qo'l kelyapti, barmoqlarni almashtirib olyapman. Xuddi uzukni yechgandek ko'rsatyapman. Uzuk aslida bu barmog'imda turibdi. Qarang. Mana bunday qilib uzukni yechgandek ko'rsatyapman. Bu esa mana joyida turibdi bu barmog'imda. Barmoqlarim shunchaki almashyapti. Ana endi xuddi uzukni havoga otyapman-da va mana bu barmog'imni almashtirib olyapman. Buni shunchaki qilmaysiz. Mana uzukni hop otganimda barmog'i qo'lingizni bir silkitasiz, barmoqlarni almashtirib olasiz. Qo'l silkinganda mana bu bilan mana buni farqi bor. Uzukni hop otdim, mana. Hop qimirlatganingizda effektniroq o'xshab fokus chiqadi. Bu fokus red. Siz ham bu fokusni oynaga qarab trenirovka qilsangiz, albatta sizda o'xshaydi.
manipulyatsiya deyiladi fokuschilar tilida. Bu yerda qo'l chapqonligi juda ham muhim ahamiyatga ega. Men mana bu o'rta va bosh barmog'im bilan uzukni tutyapman. Uzukni mana bunday ko'rsatyapman. Mana bunday emas, mana bunday. İkinci qo'lim bosh barmog'i bu o'rta va bosh barmog'im orasiga kiryapti. Men uzukni yashiryapman. Bu yerda chaqqon harakatlar, uzukni yashiryapman. Mana shu joyda mana uzukni yashirganimda bu barmoqlarim, panjalarim uzukni to'sgan paytda men mana bu holatda men uzukni qo'yib yuboryapman. Bu qo'limga tushib qolyapti. Xuddi uzukni olgandek qilib ko'rsatyapman. Mana qarang. Oldindan xuddi uzukni olgandek ko'rinadi. Aslida mana uzuk qo'limda turibdi. Bu yerda ko'rsatkich barmog'ingiz bilan bu qo'lingizni ko'rsatishingiz kerak. Butun diqqat e'tiborni bunga qaratishingiz kerak. Bu flesiz barmog'ingizni qimirlatganingizda mana bu ikkinchi qo'lingizni pastga tushirib, uzukni jimjiloq barmog'ingizga taqib olishingiz kerak. Sezdirmasdan bu biroz murakkabroq, lekin harakat qilsangiz o'xshaydi. Va mana qo'l pastda uzukni taqib oldimda, qo'limni mana bunday qilib ko'rsatyapman. Bu barmoqlarim qimirlatyapman, xuddi uzuk g'oyib bo'lgandek. E'tibor bering, bu qo'lim bunday emas, mana bunday qilib ko'rsatishim kerak. Uzuk ko'rinmay turishi kerak. Puflayapman, barmoqlarim qimirlatyapman, uzuk yo'qolyapti va barmoqlarimni yoyib ko'rsatganimda xuddi yana bu qo'limda paydo bo'lgandek bu yerda reaksiya qilishingiz kerak. Uzuk bu yerda ekan deysiz, fokusni yakunlaysiz. Fokus siri shu. Siz ham bu fokuslarni albatta bajarib ko'ring. Sizda ham ushbu fokuslar o'xshaydi. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Qanaqa fokuslar siz uchun qiziq? Albatta kommentariyalarga ushbu o'z fikr mulohazalaringizni yozib qoldiring. Keyingi safargi video rolikda siz xohlagan fokuslar bo'lishi mumkin. Albatta sirlari bilan.